Barchaga salom do'stlar. Bugun ham noodatiy dars qilishga qaror qildim. Ya'ni dars demasak ham bo'ladi. O'z maqsadimdagi mashinani, ya'ni keyingi yil o'rtalariga niyat qilayotgan, ya'ni sotib olishni niyat qilayotgan mashinamni har kuni eslatish maqsadida kompyuterim рабочий stoliga rasm yasashga qaror qildim. Bu yasagan rasmimni men tezlashtirilgan, ya'ni speed art usulida qo'yishga qaror qildim. Agar sizga bu jarayon ma'qul keladigan bo'lsa, kommentariyalarda qoldirsangiz, bu darsni batafsil tushuntirib berishga harakat qilaman. Faqat like va kommentlar orqali buni isbotlashingiz kerak. Qani unda qulay joylashib olib, videoni tomosha qilamiz. Qani ketdik.